nafl namoz o'qib savobini ota onamga bag'ishlasam bo'ladimi bismillah vassallotu vassalam ala rasululloh ad bu narsa bo'ladi inshaalloh nafl namoz o'qib savobini ota onaga bag'ishlasa buni bo'lishini dalili haj badalga qiyoslab aytilinadi bu haj badalda masalan ota ona vafot etib ketgan bo'lsa haj qilmagan bo'lsalar haj ularni nomidan haj qilishi yoki birovga pul berib qildirishi haj badal bor bo'lgan narsa bu va undan tashqari masalan ro'zasi bo'lsa ro'za tutolmay agar dunyoda o'tgan bo'lsa uni uchun ro'za tutib berish ham bor imom ahmad rivoyat qilgan hadisda rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilarki kim agarda vafot etsada uni bo'ynida gardanida ro'za qarzi qolgan bo'lsa uni valisi tutib beradi dedilar demak ro'za tutib bersa bo'ladi mayitga atab sadaqa qilsa bo'ladi uni nomidan vaqf qilsa masalan sadaqa joriya qilsa sadaqotlar qilib masalan miskinlarga yetimlarga yidirib ajrini o'sha ota onasini nomidan desa bo'ladi bu ittifoqiy masala bular sadaqa qilish haj badal qilish demak ro'za namoz o'qib ham namozimni savobini bag'ishladim desa bu narsa o'sha qiyos bilan qiyos sahiy bilan bo'ladi deyiladi allohu alam bu narsalar masalan qur'on o'qib bag'ishlash ham xuddi shunga o'xshagan narsa qur'on bunda ixtilof bor ulamolarda qur'on o'qib mayitga bag'ishlasa bo'ladimi deb aksar muhaqiq ulamolar bo'ladi de deyishgan dalili o'sha qiyosi sahih deyishgan qiyos hozir aytganimizdek mana haj badal ro'za sadaqatlarga qiyoslagan holatda bo'ladi lekin bu narsani o'sha dinda shunday qilish kerak ekan sunnat shu ekan degan narsani yo'lda bir yo'l qilib olsa bu bidat bo'ladi agar shunchaki masalan inson o'zicha o'zi bu narsani qilib masalan savobini bag'ishladim deb masalan umra qilib savobini bag'ishladim desa qur'on o'qib savobini bag'ishladim desa namoz o'qib savobini bag'ishladim desa allohu alam bu masalada ish kengroq yengilroq bu narsa bir katta ixtilofga olib kelayotgan narsa emas bu vallohu alam